Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina ve habibina ve rasulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Ta'ala bu utkazıyetken vaxtlarımızda yaşlılıkta buluşuna nasip eylesin. Olayotgan ilmlarimizni amali bilan nasib qilsin va xulqlarimizni, o'zimizdagi kamchiliklarimizni isloh qilishimizda bizga madadkor bo'lsin. Azizlar, o'tgan safar ijtimoiy odoblar haqida ba'zi muqaddimalarni oldik. Bu safargi mavzuimiz odobning vatanimizdagi holati deyilgan. Kitobda ba'zi bir ma'lumotlar berilgan, lekin savlaha ostida biz yana ba'zi bir narsalarni qo'shimcha qilamiz. Bilamizki, bizni millatimizda odob, axloqga nihoyatda katta e'tibor beriladi. Chunki bizni millatimiz azaldan, avvaldan ana shu shariatni mahkam ushlagan. Shariat uning hayotida shariatga katta tatbiq qilingan, shuning uchun odob masalasini ham mahkam ushlangan. Ayniqsa bizni hududlar, Mavarannahr, bu Osiyodagi hududlar xalqlari ilgaridan odob axloqga, madaniyatga e'tibor beruvchi xalqlar bo'lgan. Va bizni odoblarimiz, oilani ichidagi odoblarimiz, ilmga bo'lgan odoblarimiz, atrofdagi kishilarga bo'lgan munosabatimiz avvaldan mana shu odoblar asosida bo'lgan. Yaqin-yaqingacha hattoki ana shu rusning istilosi bo'lgan paytlarda ham ko'p odoblarni biz unutmaganmiz. Qo'shnichilik odobi, marosimlardagi odoblar, ota-onaga bo'lgan odob, er-xotinning orasidagi odoblar o'sha paytlarda ham yo'q bo'lib ketmasdan turgan. Kattalarga salom berish, kattalarni hurmat qilish, kichiklarni e'zoz qilish va hokazolar. Lekin oxirgi paytga kelganda shu dinimizdan yiroqlashib va tashqi o'zga odatlar bizga oqimi bilan kirib, ayniqsa mana bu internet olami paydo bo'lgandan keyin yot begona narsalar aralashib kirib borish natijasida hattoki rus istilosi davrida bo'lmagan holatlar ham hozir ming afsuski amalga oshib ketyapti. Insonlarimizni haddlarini bilmasliklari kuzatilyapti. Kichik-kichik o'rinda emas, katta-katta o'rinda emas, katta bo'lib viqor bilan boshqalarga o'rnak bo'ladigan holatda emas, yoki kichiklarimiz kichik bo'lib kattalarni hurmat qiladigan holatda emas. Er-xotinchilik odoblari nihoyatda achinarli holatda. Endi ko'proq uchraydigan holatlarni aytib beryapmiz-da. So'zlarimizda, xatti-harakatlarimizda, madaniyatlarimizda nuqsonlar nihoyatda ko'p. O'zimning tajribamdan ko'proq mulohaza qilib aytadigan narsalarimdan, hattoki safar odoblari ham achinarli holat. Biz ish vazifa yuzasidan yoki ilm yuzasidan safar qilib turamiz. Har safar tashqariga chiqib, yo'ldagi odob madaniyatlarni ko'rib, o'zimizning yurtimizga qaytib kelayotgan paytda ana shu taassurotlarim, safardagi olib kelayotgan kayfiyatim o'zimiznikilarga qo'shilgan paytda yo'qqa chiqadi. Yoki ruhiyat pastga tushib ketadi. Nima uchun? Chunki tashqi madaniyat bilan o'zimizning madaniyatimiz orasida hozirda ancha farq bor. Har safar kelib, shu mulohazalarimni yozib qo'yaman deyman-da, yana ishlarni ko'pligidan chalg'ib ketib, u qolib ketaveradi. Ayollarimizni o'zlarini tutish madaniyati, libos madaniyati hammasini bu hozir islohotga ehtiyoji bor. Biz o'zbek millatimiz, musulmon millatimiz mana tashqaridan kirib kelayotgan seriallar, gap-so'zlar, har xil videolar ko'rinadigan ma'lumotlardan yoshlarimiz uni aralashtirishyapti. Nafaqat yoshlar, kattalarga ham ta'siri bo'lib, so'zlarimizga, tabiatimizga, xulqimizga anchagina salbiy oqibatlarini o'tkazyapti. Shuning uchun hozirda turib mana ularni hammasini sekin to'g'irlashga harakat qilish kerak. Ulamolarimiz, allomalarimiz ilgaridan shu odob masalasiga katta e'tibor berishganda ancha ta'lifotlar qilishgan ekan. Masalan, Qur'oni Karimni o'zini olib qaraydigan bo'lsak, Hujurot surasini odoblar surasi deydi. Odob axloq surasi deydi. Hujurot surasi. Aksar ahkomlari axloq odobga oid bo'lgani uchun bu surani ikkinchi nomi odob axloq oyatlari, ya'ni surasi deyishadi. Bundan tashqari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarni ko'pida odob axloqlarini tushuntirganlar va o'zlari nihoyatda yuksak axloqda bo'lganlar.
Mesela odoblar hazinesi hani şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle odobga ait hadisler cemlenmesi bo'ladi. Bu kitapta muallifimiz rahmetullahi aleyh hadis ve hayatının ikkita cüzü şu ahlak odobga doir ekanligini aytibdilar. 34-cü cüzü yaşlık ve ahlak kitabı iken, 37-cü cüzü adab, adab kitabı iken, bunda iki mene meşhur bugün eserlerden biri, adablar hazinesini aitiptiler, yaşlık vesile-i rahim kitabını aitiptiler ve ruhi terbiyeni aitiptiler. Bundan taşkarı ahlak adabka ait başka kitapları ham var. Mesela zuhd ve rakayıkını alsak bo'ladi, tasavvufka ait başka kitaplarını ham alsak bo'ladi. Endi ijtimoiy odoblar shiori deyilibdi. Nihoyat chiroyli mavzular berilib, ijtimoiy odob deganda shiorimiz bo'lishi kerak. Misol uchun diniy shiorlar bo'lganda, fiqhiy shiorlar bo'lganda yoki aqidaviy shiorlar bo'lganda dinimizda ixtilof qilmaymiz, sof aqidani tarqatamiz yoki amallarda mazhablarning orasida tarki mazhab qilmaymiz degan shiorlar bo'ladigan bo'lsa, ijtimoiy odoblarni ham o'ziga yarasha shior bo'ladigan oyat hadisler var iken. Bunlardan biri nihoyatda go'zalini mana bu yerda keltirilibdi. Alloh taolo go'zaldir, ha? Go'zallikni yaxshi ko'radi, sevadi degan hadis keltirilgan. Shuning uchun biz zohirimizni, zobotimizni, xulq-atvorimizni, muomalamizni hammasini go'zal qilishga harakat qilamiz. Kiyinishimizdan tortib, so'zlashimiz, amal qilishimiz, boshqalarga muloqot qilishimiz, yuz tuzilishlarimizni tutish hammasi shu go'zallikka bino bo'lishi kerak. Bundan tashqari yana bir qancha narsalar aytilibdi. Mana liboslarni to'g'irlash, keyin yoqimli bo'lishga harakat qilish, pokizalik, mana islom dini pokizalik dini deymiz. Karamli, tartibli, mana shularni shior qilib olish mumkin ekan. Ijtimoiy odoblarda juda ko'p narsani, demak, shior qilib olishimiz mumkin. Muomalamizni chiroyli qilamiz, a? Shiq puxtalikni mana shior qilib olishimiz mumkin ekan. Yoki biz hozir mana shu davramizda umumiy bitta o'zimiz shior yaratib, hadisdan bo'lmasa-da nuqsonlarni tark qilamiz, go'zalliklarni kasb qilamiz deyishimiz ham mumkin. Va mana shu shior ostida keyin harakatni boshlaymiz. Demak, ijtimoiy odoblarga shior bo'ladigan gaplar nihoyatda ko'p. Biz o'zimizga oladigan maqsad qildik-ku o'tgan safar. Demak, nima qilamiz? Go'zallikni o'zimizga kasb qilamiz. Yomon odatlarni tark qilamiz. Endi mana shu yerga kelganda bismillahir rohmanir rohim deb ijtimoiy odoblarni mavzusiga kirar ekanmiz. Birinchi o'rinda kalom odobi berildi. Ya'ni so'zlashimiz. Nihoyatda chiroyli tartib bilan kelgan kitob. Bu kitobni tartibi nihoyatda muvaffaq bo'lgan. Chunki insonda eng asosiy narsa kalomdir, so'zlashish. Va bugungi kunda eng tartibsiz bo'lib borayotgan narsa ham bizni so'zlashimiz ekan. Avvalo kalom o'zi nima, bu haqida gaplashib ko'radigan bo'lsak, demak bizni nutqimiz, gapirishimiz ekan. Bu tilimiz ishga tushib, lafzlarni bu yoqqa ovoz bilan chiqarib, boshqalarga ma'lumotni yetkazib berishni biz kalom derkanmiz. Endi qarangki, shu kalomni odoblari bor ekan va eng bizga shu kunlikda kerak bo'lib turgan narsa kalomning odobi. Chunki eng ko'p ishlatiladigan narsa kalomdir. Bir-birimiz bilan muloqot qiladigan narsa. Endi e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mana go'zal Alloh yaratish ham go'zal, mahluqotlarni go'zal holatda, go'zal suratda yaratib qo'ydi. Shu yaratganlarning ichida kalom ne'matini faqat inson zotiga beribdi. Bundan olib qaraydigan bo'lsangiz, biror bir jamoat gapirayotganini ko'rmaysiz, hayvonot gapirayotganini ko'rmaysiz. Garchi bir hayvon yoki jonzot ovoz ishlatadigan bo'lsa ham, u kalomni iborasini bermaydi. Taqlid qilishi mumkin, nimaga deb dalolat qiladigan juda ham mahdud chegaralik bo'lgan ba'zi bir ovozlarni chiqarish mumkin. Lekin inson zotiga shunaqa bir katta ne'mat berilganki, bu kalom orqali faqat u o'ziga xosdir. Va bu kalomni sehrli qilib bergan. Uni ichida shu kalom ortidan nihoyatda ko'p narsalarni amalga oshirib yuborish mumkin. Inson zotiga Alloh taolodan huzuridan nima narsa ne'mat qilib berilgan bo'lsa,
ana shu ne'matni shukroni o'laroq berilgan ne'matni yaxshi narsaga ishlatish kerak. Agar aksini qiladigan bo'lsa, bu kufron ne'mat bo'lib qoladi. Alloh taolo inson zotiga kattayu kichik, qaysi ko'rinishdagi ne'matni bergan bo'lsa, albatta biror bir bo'lagini tashlamasdan qiyomat kuni uni hisob kitobini qiladi, so'raladi. Shunda aytadiki, ey banda, sani notiq qilib qo'ygandim, senga kalomni bergandim, bu bergan ne'matimni nimaga ishlatding, deydi. Avvalo shu kalomimizni tartibga solmoqchi bo'lgan paytimizda biz mana shu narsani eslashimiz kerak. Allohga iymon keltirganmiz, oxirat kuniga iymon keltirganmiz, oxiratga borganda albatta biz so'ralamiz. So'raladigan narsalar ne'matdan bo'ladi. Ne'matlarning ichida bizga kalom ne'matini bergan ekan, borganimizda bu haqida so'ralganda nima deymiz deb turib shu narsani eslaydigan bo'lsak, bu tilni tartibga soladigan bo'lamiz. Xo'p, qarangda bir kichkina til, kichkinagina a'zo orqali qancha narsalarni amalga oshirib yuborish mumkin. Endi tasavvur qiling. Bir inson so'zlash baxtidan mahrum, gapira olmaydi. Gapini yetkazish uchun qanchalik qiynaladi, mashaqqat bo'ladi. Yoki mana shu vaqt ichida sen umuman tilingni ishga solmasdan gapirmay tiling tiyib tur desa, gapirmasdan sukut saqlashni o'zi qanchalik mashaqqat. Biz buni ko'pincha yosh bolalarda ko'ramiz, hali tili ishga tushmagan, ichidagi gapini gapirib yetkazib bera olmaydigan bolachalarni qanchalik mashaqqatga tushib ketishini ko'rib achinib ketamiz. Voy shuni tili tezroq chiqib ketsa-yu, ichidagini tushuntirsa. Yoki ba'zi vaqtlarda nima demoqchi bo'lganini tushuna olmay qoladi. Endi insonga shu narsa berilgan ekan, buni to'g'ri iste'mol qilish kerak. Arablarda bitta bayt keladi. Lisanul fata nisfun va nisfun fuadu. Falam yabqa illa suratul lahmi va dami deyiladi. Bu baytni men avvalgi davrada ham aytgandim. Nihoyatda ko'p qaytariladigan baytlarda ma'nosi shuki, kishi nimadan iborat? Kishini, yigitni yarmi til, yarmi qalbdan iborat. Agar mana shu til va qalb bo'lmaydigan bo'lsa, insonda go'sht bilan qonning suratidan boshqa narsa qolmaydi. Agar tili bo'lmasa, bir bo'sh jasad bo'lib qoladi, xolos. U hech qanaqa foyda qarib bera olmaydi degan gapni aytdi. Demek ki inson zotida eng asosiy narsa qalb bilan til bo'lgan ekan, bu tilga nihoyatda katta ahamiyat berish kerak. Ulug'larimiz, ulamolarimiz aytishadiki, mana shu til qafasda turishga eng loyiq bo'ladigan narsa shudir deydi. Chunki agar uni jilovlamasa, qafasga solmasa, tuyaksiz bo'lgani uchun har narsalarni gapiradi. Yana shuni aytishadiki, til bittagina ustidan ham eshik bo'ladi, ham lab ikki qavat uni eshik bo'lib to'sib turadigan. Chunki mana shu ikki qavat narsa bo'lmasa, tilga kum o'tkazish qiyin bo'lib qoladi. Yana aytishadiki, tiling bitta ekan, qulog'ing ikkita ekan, gapni kamaytirib, ko'proq gapga quloq solganing deyishadi. Bir marta gapiradigan bo'lsang, hech bo'lmaganda ikki marta eshitadigan bo'lishing kerak deydi. Mana shu gaplarni hammasi nimaga aytildi? Boyaga aytgandek, bizni o'zimiz o'zbek tilidan ibora bor. Tuyaksiz til har narsalarga. Qarangki, buni sehri yoki bu ta'siri birgina kalima bilan inson bir-biriga dushman bo'lib qolishi hech narsa emas. Birgina kalima bilan bir-biriga do'st bo'lib qolishi hech narsa emas. Birgina kalima bilan ba'zi amallar bizga halol bo'ladi, birgina kalima bilan ba'zi amallar bizga nima bo'ladi? Harom bo'ladi. Alloh ko'rsatmasin, birgina kalima bilan butun qilgan toat ibodatimizni xabata qilib qo'yishimiz ham hech narsa. Birgina kalima bilan musulmon bo'lib iymonga kirish imkoniyati bor, birgina kalima bilan kufr keltirib Alloh saqlasin murtad bo'lib dindan chiqib ketish ham mumkin. Agar kufr yoki Allohni norozi qiladigan gaplarni gapirsak, toat ibodatimizni hammasini yuvib yuboramiz. Biror inson bilan munosabatimiz bo'ladigan bo'lsa, birgina gap bilan minnat qiladigan bo'lsak, ana shu bilan o'rtamizda bo'lgan butun yaxshiliklarni yuvib yuboradi. Shuning uchun bu xatarli ekan,
Bunu yüzasından savol cevap ağır bo'larkan, demek bunu birinci o'rinda tartibga solish. Ayniqsa ayollarga ko'proq bunu aytishadi, chunki ayollarimiz ko'p gapiradigan bo'lishadi. Hadislarda kelishicha, Alloh o'zi saqlasin bunaqa oqibatlardan, do'zax ahlini ko'pi ayollar bo'lishi aytildi. Nima sababdan deyilsa, sabablarning ichida mana shu til ko'rsatildi. Aynan tilni sababidan ayollar do'zaxga tushishi, do'zax ahlini ko'pini tashkil etishi aytildi. Nima uchun? Gapga kelganda ayollar o'zini ushlab olishi qiyin va tilni betartib ishlatishadi. Aql ishlashdan oldin ko'pincha til ishlab ketib qoladi. Keyin nadomatga tushishadi, boshqaga tushadi. Ana o'sha narsani tartibini o'zgartirib, avval aqlni ishlatib, mulohaza qilib, fikr qilib, ana undan keyin tilga erk berishi kerak bo'ladi.